Rapcoman Records. Kamina Bilol, o qizlar ilvol. Qizlar chotda o'zgarga ketibdimi? 21 asrda yashayapmiz-ku, xayolida 30 asr. Aqlini yig'olish. Allanga maslahat. Salom, go'zal qizlar, nima gap qallaysizlar? Shanna salom, atrofimda kuchu bo'lgan barislar. Bugun yana sizlar uchun ochiladi nuchaman, bu turak hamma qizga emas. Qilmaylar nifteman, sistema buzilib, zamon o'zgarib ketgan. Sevaman, tegaman, pachkala vada bergan. Qizlar uyatilarga, chaydirib yuribsizlarmi? Bir kechalik kayfni deb insofdan ketyapsizlarmi? Manga yo'q qiziqinglar yo'q, lekin manga daxli bor. Ertaga men uylanaman, manga mo'sin kiming bor? Vijdonli molimi? Qadra shukur xudoga, nafsim ham tug'i yolvoraman qo'limni ochib duoga. Shu badanga insof ber, yuzugirga xato yer. Qabr qabul qilmasdan qani endi javob ber. Qaysini qo'l urmagansan chirkan ishli ishlarga. Mini yukka kalta kulta bollaga ham yurishagan. Dadayan kim kun bor, xucha ulan o'yla. Harflarni qo'ndirib olsam muborak bo'lsin to'ylar. Qachon to'g'ri qilgansanlar qani manga bir so'yla. Padrushkada sto ishlar, tipo yomon kachoylar. Kundan kunga alishtirsin yog'ilarda achkolar. Qo'llaringda sigaret, plus banan Coca-Cola, kalyama kalyan yurasan nas bo'lsin brat o'la. Atbatingdan ezib qo'ysa kayf qilarmish to'ba. Yana o'zlaringcha bilad, gapirib ham qo'yasan. Gap kiyinishda emasmish, vay bilad, tupoymasan. Akarachkalaringni yopsang ko'zlarim olaymaydi. Haqiqatda go'zallar bor, umuman bo'yamaydi. Salladachi to'shlak, lablaringda pomada. Pulini beraman desa, dam olasan dachada. Tunoqlaring o'zgacha, o'rta qo'ldan ham uzun. Telefonlar boshqacha, yana bilad, tun mag'zun. Vijdoningga achimasan, kim sallaga chinardi? Tuqqan uni xavotirda kutardi kechalari. Qanaqa bo'ndasa bo'ladi, sayn flot jalatlani. Bu xil mishlaringdan keyin sanadim qator amlani. O'pchalanib yurmam mendan asabing chiqsa agar. Sichdim naqli asabingni yirtilib ketgan mag'ar. Zvezdasan xayolingdan nomer azin yagona. Yo'birlaring mali bo'da atrofingda barona. Sandan keyin siqib sukadan ko'plab foydalanadi. Peshonangga o'yib yozilgan fohishadi lanati. Sabr qilsang o'larmiding shayton minganda sani. Balki baxtli bo'lib ketarding ko'rib shirin farzandni. Ko'zlaringni och hammi yig'ishtir bu hunarni. Sanga sarflangan pulni ular ota-onasidan tunardi. Bor yo'g'ini ishlardi. Bitta siqirtga o'xish uchun o'g'nalishingni xohlayman. Mani ham to'g'ri uchun. Yevropaga qizlar diyor, gapirmasa ham bo'ladi. Agar sanlar chaydirmasin ko'ngil nurga to'ladi. 4ta 5ta patsalar telefon qutirar tez-tez. Nafs tomon yo'l oldingmi? Endi sanlarga pistes. Rapcoman Records.